Ko'rsataman. Qaranglar. Mana shunaqa. Молодец. Ko'rasizlar? Молодец. Bolacha xursand bo'lib, mazza qilib ishlayapti. Endi ol, Voy, yashil rangni ol. Top. Bu yerda manga nimasi yoqdi? Конечно, bunaqa dars bo'lgandan keyin, sekin gapiraman, bunaqa darslar o'tilgandan keyin effekti bo'lishi, manimcha, уже 99%. Sababi har bitta bola bilan bitta xonada bitta logoped o'qituvchi shug'ullanadi. Bu, misol uchun, bitta xonada bu burchakda boshqa o'qituvchi bilan boshqa bola, bu burchakda boshqa emasda, bir birini miyasi chalg'ib ketadida, bunaqa zo'r darsni o'zini o'zlashtirolmay qolishi mumkin. O'shaning uchun bitta xonada bitta o'qituvchi и bitta bola kamida 45 minut shug'ullanar ekan.